Bizda yana muammoli ishlar davom etyapti. Hop, mana bitta Cobalt kelgan. O'ng tomonidan ovoz chiqib qolgan. Taqillagan ovoz chiqib qolgan. Mana. Stok stabilizator ushlasam yo'q, qo'yib paydo bo'lyapti. Ushlasam yo'q. Cobalt. Bemalol kelaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib ishlar bitkazib beramiz. Mana shunaqa muammoli ishlar bo'lsa, topilmay qolgan ayblari bo'lsa, har xil shum, taqir-tuqir ovozlar bo'lsa topib beramiz. Qo'ldan kelgancha ishimizga kafolat beramiz, ham o'zimiz ham qilamiz. Bu ходовойda misol bitta aybini topib qo'ymaymiz. O'sha ayb bo'ladigan bo'lsa, o'sha joyini o'zimiz to'g'rilab ham beramiz. Ходовой xizmatlarimiz ham bor. Bemalol kelib, pastda nomer qoldiramiz.